Do'stlar, mana ovimiz judayam qiziqarli tarzda o'tyapti. Chishtikavagidagi joy mana. O'rtoqlar. Oh, mana joy udar. Har bir ovchida bitta tishini kavagida joyi bo'ladi, ha? Mana. Mana pochin. Janivar. Usach. Brakonellar kamayib, usachlar ham ko'rinib qolibdi. Deb qo'ydi. Janivar bor. 5 kiloligini chaqirib ol. Qani laqqacha. Menga bitta laqqa ham chiqdi hozir mana. Kelishimga ikkita pochin bo'ldi. Mana. Janivar. Mana laqqa. Gurpa salom. Oh. Janivar. Ota bobangda aytibki, Chishtikavagida joy. Hammadan qizg'anaman deb aytdi. Vachat. Joyda qara udar, ko'zing kuysin. Oh. Bunaqa kayfni tushungan tushunadi. Xudo xolasa mana zapret ham tugadi inshaalloh. O'zi shu baliq ovidan boshqa bir ermagimiz ham yo'q-da. Oldingida qali zalolatda yurgan paytlarimiz bekarchi bo'lib qolsak bilyardga borardik. Endi hozir mana shu baliq ovidan boshqa ermak yo'q. Voh, buni tushungan tushunadi mana. Voy. Voy voy, joyida qara. Oh, oh, uy, uryapti mana. Oh. Tort jonivar. Akangman, akang. Sindirib yubormaysanmi qarmoqni ya? Oh, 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 bugun havo zo'r. O, qora bulut bo'lib turibdi lekin. O, o, tepamga kelyapti, lekin yoqqa yo'q. Sovuq havo qandaydir. Muzdek. Mana, mana, oh. Havo ham pazakas. Joyida udari. O'yda mana sherik o'tiribdi. Ko'rinami yo'qmi katta yamada. O, ana taborotga tashlab qo'ygan. Oh, joyida qara, voy. Ashida laqqani udari. Voy, qochib ketdi. Nima ushlading? Bir narsani chiqardi sherik. Laqqami? Sazanmi? Shalab shulib qilib chiqardi-yu. Voh. Gap yo'q. Hop. Chuqurlik 2 metr atrofida. Bitta spinning otganman, bo'ylarni egib yubordim yumshoq qarmoq. Yana ursin olaman. Voh! Dahshatli urdi. Sazan ushlabdi sherik. O, dahshatli chaqmoq solyapti. Yomon yog'adi, zontig ham yo'q. Ololmay qoldim. Shunaqangi dahshat chaqmoq choldi tepamda. Qimillatib yubordi meni, yumshoqda meni. Dahshat, yer yumshoq. Ana, ana, ana. Oo. Bitta ikkita yomg'ir tashlashni boshladi. Tamom. Voydod. Qochaver bolalar. Baliq ovdi beliga tepdi-yu. Oh, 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 oh. O, uryapti ana. Ana chaqmoq 3-4 kundan beri cholyapti. Shu laqqani ham uyg'otib yubordi-da mana. Laq ana, ana, ana keldi. Ana cho'tki tortyapti. Paklyovka ham zo'r bo'lyapti, faqat yomg'ir ham boshlatdi endi. Oh, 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 ana, ana, ana. Ana, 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 ketdi, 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 ketdi poqlab. Tort janivar. Oh. Shunaqa mayda urib-urib katta urib qo'yadi. Ketdi. Tortib ketadi hozir. Oh, oh, chaqmoq. Oq ko'ylak kiyib olibman. Классный. O, qochgani joyi ham yo'q, kiyib olgan narsa ham yo'q. Shunaqasi ham bo'ladi endi. Ketishni iloji yo'q, to'qaydamiz. Ha. O, lekin sazanni udorlari uradi ammo. Ana, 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 ana. Oh. Yes, bitti. Yes, yes, yes. Yes. Sher. O, bitta oldim mana. Yolki-palki. Yik, Igor, o'qir. Va, joningdan. O. Oh, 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 aytdim-ku, yomg'irda asallari chiqadi. Iya, ko'rsatmayapti, o'zini ko'rsatmayapti. Hozir sal charchatib olaydi. Mana, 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 mana. Oh, oh, oh. U, hozir chiqarib olay. Voy, chiqardim mana. Oh, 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 oh. Oyoqdan katta-da. Voy, jonivor, jonivor. Gulpaga nimadir deb qo'y endi. Voy, ko'zingdan, ko'zingdan. Akangman, akang. Ana ko'zing kuysin. Ko'zing kuysin, ko'zini qarab turishini. Oh, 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 oh. Lekin yomg'irda udari boshlab bo'lyapti. Voy, uyib ketdi-ku. Mana montaj bitta zo'ri ketdi. Bitta bo'yla, ikkita bandivel. Hozir bandivelni ko'rsatib o'taman. Mana Globus degan ribolovniy do'konlarda bor. Ichi butun butun chiqyapman. Hozir ko'p bandivel aynib qolgan. Shu bandivelchilar nima kesib chiqaryapti ekan? Основной ribaklar ishlatadi-ku buni. Mana butun butun. Qattiq qattiq zo'r chiqyapti. Gap yo'q. Oldingi yili Globusni reklama qilib o'zimni topolmay qolganman. Menga o'zi bu kompaniya o'zi oylik to'lasa ham bo'laveradi. Mana. Mana. Mana shu. Udar chiqyapti lekin. Oho, patloy cho'tki urdi. Oho. Oho. Aa, uyib ketdik. O joningni. Sazan yomg'irda zo'r chiqadi. Oh, oh, oh. Ay, uyib ketdik. Eh, zontigim ha. Uryapti, uryapti. Bir udar bo'ldi boya. Tort, tort. Bir maqtanib qo'yaylik, tort jonivor. Yes. Yes, yana bitta. Oh. Oh. Sher. Yes, yana sazan. Ye. Ey. Usach ekan. Ye. Oo, ana. Usach, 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 usach. Usach chuvalchangga urdi. Voh. Mana, oh. Ana, usach. Voy jonivor. Ey, qochsang qoch. Oho, 1 kilo bor. Ey, ey, toba, oldim. Voh. Sher. Endi qora bulut aylanyapti tepamda. O'tib ketarmikan a? Shalabbo bo'ldik, lekin ovdan ko'zimiz qiymayapti. Mana shu cho'tki bo'lyapti. Oh, ana. Ey, mana uryapti. Ey, uryapti, uryapti. Bitta xamirni yaxshi ko'radi, afsuski xamir qilib kelmabmiz-da. Mana. Oddiy chuvalchangni qo'rg'oshinni yem bilan o'rab qo'yganman mana. Ashaga tushib qoladi o'zi tashlagan joyingizga. O'sha qo'rg'oshin ham 5 grammlik prikorimka vazifasini, karmushka vazifasini o'taydi. Hurmatli gurpadoshlar, vashishida bo'lmay qoldi. Dahshatli uryapti. O, lekin paklovka ham zo'r bo'lyapti. Na zontik bor. Mayli, o'dog'larga omad. Gap yo'q. Bugungi ovimiz mana shu bo'ldi. Jungulida o'tiribmiz. Mana. Voh. Lekin yomg'ir dahshatli yog'yapti mana. Voy, voy, kuyib yubordi mana. Ko'rinyaptimi? Chaqmoq gumbur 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 uryapti. Qarmoqlarni yig'ishtiramiz, raftum. Lekin zo'r urib yuboryapti-da. Ikki marta потеря bo'ldi. Laqqami, червяк ni добрый tashlab qo'ydim. Mana, mana shunga ham bitta потеря bo'ldi. O, dahshat. Ay, yomg'irda qolib ketdik. Mayli, xudoylarga omad.